as the war is difficult peace. Tinchlik urush urushdan ham qiyinroq. 40 yillik afg'on mojarosiga bir kechaning o'zida barham berib bo'lmaydi. Lekin biz umidvormiz. Amirligimiz afg'on urushi tezroq tugashini istaydi. Amerika ham xuddi shunday xohishda. Buni ko'rib turibmiz. Tramp ma'muriyati Afg'onistondan o'z harbiylarini olib chiqish va mamlakatda tinchlik o'rnatishga moyil. Ammo Taliban hujumlarida o'z yaqinlarini yo'qotgan afg'onlar ko'p. Biz taliblarning qaytishini istamaymiz deyishsa-chi. Ularga nima deb javob bergan bo'lardingiz? Ko'p odamlar o'lmagan. Birlashgan Millatlar Tashkiloti ham xuddi shunday fikrdami? Birlashgan Millatlar Tashkiloti va Afg'onistondagi ommaviy axborot vositalarining hech biri erkin emas. Biz ular berayotgan hech bir xabarga qo'shilmaymiz. Men Kobulda bo'lganman. Hujumdan keyingi ahvolni o'z ko'zim bilan ko'rganman. Ularda oddiy odamlar ham qurbon bo'lishini bilmasligingiz mumkin emas. Men insoniy qurbonlar ham bo'lishini butkul rad etayotganim yo'q. Bo'ladi. Lekin matbuotda aytilayotganidek ko'p sonda emas, ancha kam. Biz doimo insoniy talofatlarning oldini olishga harakat qilamiz. Taliban tuzumi amalda bo'lgan paytda Afg'onistonda xotin-qizlarning ta'lim olishlari ishlashlariga umuman izn bermagan. You see, and ularning xotin-qizlarning taqdiri nima bo'ladi? On the women's side, all those right. Xotin-qizlar masalasiga kelsak, shariat va afg'on madaniyatida ko'zda tutilganiga binoan ularning barcha haq-huquqlari kafolatlanadi. Bu ularning haqqi. Ya'ni o'qiy, ishlay olishadi, shundaymi? Ha, xuddi shunday. Maktab, universitetga chiqa olishadi, ishlay olishadi. Endi siz kutmagan bir savol. Sizga muzokaralar nima uchun kerak o'zi? Nega jang qilavermayapsiz? We know that we have already experienced that in the past also. So occupying kuch bilan butun mamlakatni egallashdan foyda yo'q. Bu yo'l bilan tinchlikka erishib bo'lmaydi. Bizga o'tmish tajribasidan yaxshi ma'lum bu. Shu bois ham biz afg'on mojarosini tinch muzokaralar bilan hal qilmoqchimiz. Ya'ni xorijiy qo'shinlar chiqib ketgach, raqib taraflar o'rtasida boshqa endi ortiq urush bo'lmasin. Muqim tinchlik qaror topsin. Xuddi shu nuqtada xalqaro miqyosda legitimlik masalasi sizlar uchun qanchalik muhim? Agar tinch yo'l bilan afg'on hukumatı tarkibiga kirsak, tashqi dunyo bilan yaxshi aloqa o'rnatishimiz osonroq bo'ladi degan fikrdamisiz? Chunki o'tgan gal tuzumingizni faqat sanoqli davlatlargina tan olishgandi. Ha, biz ham xuddi shuni istaymiz. Bo'lajak afg'on hukumatı qudratga kelsa, uni ko'pchilik dastaklaydi. Bu kabi hukumatni butun dunyo tan oladi degan fikrda nik bilman. Ayniqsa mintaqadagi qo'shni davlatlar bilan yaxshi aloqalarni o'rnata olamiz. Hatto Amerika Qo'shma Shtatlari bilan ham. Biz bu borada ularning Afg'onistondagi maxsus vakili Zalmay Xalilzodga aytganmiz. Safarbarlik ortidan ham ular bilan do'st bo'lib qolishni istaymiz. Kelishsin, Afg'onistonni qayta tiklashimizda ko'mak berishsin. And work with us in a rehabilitation and reconstruction of Afghanistan.